LG, Samsung original televizorlariga bepul kino portal yoki bo'lmasa telekanallarni bepul ko'rsangiz bo'ladi. Buni qanaqa uстановка qilishini hozirlarga o'rgatib qo'yamiz. Samsung, LG farqi yo'q. Apps o'zini magaziniga kiramiz. Magazinga kirgandan keyin poisk Media Station приложениесini ko'chirishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shu yozuvlar paydo bo'ladi. Bu yerdan biza настройкаga tushishimiz kerak. Настройкаga tushganingizdan keyin start parametr kiramiz. Setup. Bu yerga silka qo'yiladi. Bu silkani yozganingizdan keyin mana bu ptichka galochkani qo'yamiz. Bu yes. Bu yerda Dream Play ishlatsak bo'ladi. Bu Dream Play nima kerak bo'ladi? Bu yerda bepul televideniyani ko'rsak bo'ladi. Настройкаga kirishingiz bilan kanal ochiladi, lekin bu yerda kanal taxminan bir 200 ta 100 ta atrofida bo'ladi. Buni qanaqa ko'paytirishni hozir ko'rsatib qo'yamiz. Uni ko'paytirish uchun pultingizdan sariq knopkasini bosasiz. Sariq knopkani bosganingizdan keyin mana bu yerda Vibrat встроенный playlist turibdi. Mana 1 da turibdi, 2, 3, 4. 4-siga o'tkazib qo'yasiz, и pastga загрузкаga tushirasiz. Загрузкаga tushirib turib bo'ldi, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Endi bizda hozir nechta kanal ochilganini ko'rsatamiz. Bu qanaqa ko'rsatish uchun ko'k knopkasini bosasiz. Ko'k knopkani bosib, vsioga kiramiz. 474 ta rossiy kanallar hammasi tekinga ko'rsatib bo'ladi. Bundan tashqari, yana 4K kачестводagi kinolarni ham hozir sizlarga qanaqa ishlatishni ko'rsatib qo'yamiz. Ikkinchi yengilligimiz, xuddi shu приложениeni nazar qilib orqaga chiqqaningizdan keyin Actor Black. Bu sizga nimaga kerak bo'ladi? Hamma yangi chiqqan zamonaviy kinolarimizni 4K kачествоda bemalol tekinga ko'rsangiz bo'ladi.